Tezkor xabar: AQSh O'zbekistonga pul ajratishni to'xtatdi. Gaz va svet narxi oshmaydi. Hafta tahlili. Assalomu alaykum azizlar. O'zbekistonda va dunyoda sodir bo'layotgan so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 1 apreldan elektr va gaz narxi oshirilmaydi. Suyunchi bering. 1 apreldan elektr va gaz narxi oshirilmaydigan bo'ldi, lekin juda xursand ham bo'lib ketmang. Narxi oshishi bor yo'g'i 1 oyga, ya'ni 1 maygacha kechiktirildi xolos. Prezident Shavkat Mirziyoyev Vazirlik Mahkamasining elektr energiyasi va gaz bo'yicha yangi tariflarning kuchga kirishi muddatini kechiktirishi bo'yicha topshiriq berdi. Bu qarordan maqsad iqtisodiyot tarmoqlarini va tadbirkorlik subyektlarini yoqilg'i energetika resurslari bilan ishonchli tarzda ta'minlash, shuningdek aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash ekani aytilgan. Energetika vazirligining ma'lum qilishicha, agar elektr va tabiiy gaz uchun to'lov oldindan amalga oshirilsa, eski tariflar 2 oygacha amal qilishda davom etadi. Prezident 26 mart kuni energiya resurslarini iqtisod qilish, iste'mol samaradorligini oshirish hamda ulardan oqilona foydalanish bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. O'zbekiston uchun bir ayni kunda dolzarb masala. Hukumat ehtimollarga ko'ra 2030-yilga borib mamlakat aholisi 41 millionga yetadi. Energiya resurslariga bo'lgan talab hozirdan 1.5 karra oshishi kutilmoqda. Shulardan kelib chiqqan holda prezident mas'ullarga tabiiy gaz va elektrni iqtisod qilish bo'yicha topshiriq berdi. Joriy yilda 1.1 milliard kub metr tabiiy gaz va 2.6 milliard kilowatt soat elektrni iqtisod qilish reja qilindi. Buning uchun birinchi navbatda yirik sanoat korxonalarida zamonaviy tejamkor uskunalar o'rnatish, energiya isrofini kamaytirish zarur. Hukumat bu sohada yangicha ijro va nazorat tizimida ishlashi kerak. Sizga kelmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting.